Assalomu alaykum, Mayram opajon. Ismim Go'zalbegim. Qalb satrlari loyihasidan sizga bir yoqimli lahza bilan xursand qilish uchun qo'ng'iroq qilyapman. Bugun sizning hayotingizdagi eng go'zal kunlardan biri Shukrona kuningiz ekan, to'g'rimi? Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan loyihamiz va o'zim nomimdan muborakbod etaman. Rahmat. Ilohim, umringiz uzoq, tanu joningiz hamisha sog' omon bo'lsin. Ayollik baxti, xonadon xotirjamligi sizni hech qachon tark etmasin, Mayram opajon. Rahmat. Yaqinlaringizga bo'lgan mehringiz, shijoatingiz hamisha mana shunday yuqori bo'lishini tilaymiz va bizning loyihamizga murojaat kelib tushgan tug'ilgan kun tabriklari loyihasiga. Taxmin qilib ko'ra olasizmi, bu kimdan bo'lishi mumkin? Yaqin insonlaringiz, tanishlaringiz, do'stlaringizdan? Bilmasam endi, opa singillarim ham ko'p, kelinlarim ham ko'p, kelinlarimiz ham ko'p. Qaysi biri endi? Aka ukalarim ham ko'p. Ko'pchiligimiz 200talik katta kollektivda ishlaymiz. Ajoyib, judayam zo'r. Ha, bilmasam endi kim bergan. O'ylasa qoling. Aha. Yaqin keldingiz, chindan ham siz bilan birga yelkama-yelka ishlayotgan, xizmat qilayotgan hamkasblaringiz nomidan kelgan ushbu murojaatnoma, tabriknomalar yozib yuborishgan. Ha. Eng ezgu tilaklarini sizga tilashgan, jonajon jamoangiz yo'llagan. Ularni sizga atagan dil izhorlarini ijozat bersangiz, o'qib bersam juda ham xursand bo'lardik. Aha. Assalomu alaykum, bizning qadrli Mayram opamiz. Bugun jamoamizda katta bayram. Chunki oramizdagi eng chaqqon, eng intiluvchan va shijoatli insonning tug'ilgan kuni. Inson hayotida hamkasblari ikkinchi oilaga aylanadi. Siz esa bizning mana shu katta oilamizning fayzisiz. Ishxonada biror yumush borki, sizning ishtirokingizsiz bitmaydi. Sizning o'z ishingizga bo'lgan sadoqatingizga, tinim bilmasligingizga barchamiz havas qilamiz. Sizni bejizga jamoamizning tayanchi va ustuni deb atamaymiz. Har qanday vaziyatda ham mas'uliyatni zimmangizga olib, barchaga o'rnak bo'lib kela olasiz. Ilohim, mana shunday g'ayratingizga ko'z tegmasin. Farzandlaringiz va nabiralaringiz rohatini ko'rib, hamisha ardoqda yuring. Niyat qilamizki, kelgusi tug'ilgan kunlaringizda Allohning bayti bo'lmish haj va umra safarlarida pokiza niyatlar ijobatida kutib olish nasib etsin. Siz biz uchun eng qadrli va eng aziz insonsiz. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Kimligini ayting endi. Opajon, bu tabriknomani butun hamkasblaringiz nomidan yuborishgan. Agarda mana shu dil izhorlarni yuborgan insonlarga, ya'ni hamkasblaringizga sizni ham aytar so'zlaringiz, dil izhorlaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Chunki Rahmat. Shunchalik yo'qlabdi kollektivimga ham, hammalariga, hamma yo'qlaganlarga rahmat. Doimo sog' bo'lishsin. Bola chaqasini orzu havasini ko'rsin. Sendek o'ynab kulib yursin ilohim. Doim ishlarida omad tilayman. Yo'llari ravon bo'lsin. Ishlarini rivojini bersin. Bola chaqasini huzur halovatini ko'rsin. Allohim doim qo'llab-quvvatlab ishlarini tinch hayotimizda, tinch yurtimizda, tinch vatanimizda gullab yashnashiga tilakdoshman. Shu kollektivim bor ekan, men doim ardoqdaman. Allohga shukr, doim meni ardoqlab yurishadi. Rahmat ularga. Sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Rahmat kattakon sizga ham. Sizni ham juda ham yaxshi ko'rar ekan, juda qattiq hurmat qilishar ekan, juda ham chaqqon. Biz doim havas qilamiz bu insonga. Yoshlari biznikidan anchagina katta bo'lsa ham, lekin biz qilolmagan ishlarni hammasini to'ndirib, tindirib yurishadi deb rosa havas qilib, qayta-qayta sizni maqtab yozishdi. Juda ham yaxshi ko'rar ekan, sizga hurmati cheksiz ekan hamkasblaringizni. Rahmat. Rahmat. Sen nozik xilqatsan, nafis ojiza. Onasan, singilu va jufti halol. Borliging aslida ajib mo'jiza, dunyoga fayz berib turasan ayol. Bu ko'hna olamning nurisan o'zing. Chiroyda tengi yo'q, bir sohib jamol. Malhamdir yurakka har aytgan so'zing, yerning farishtasi bo'lasan ayol deya she'riy satrlar ham yuborgan. Buni ham qabul qilgaysiz, Mayram opajon. Voy dad, cho'milib oqsan atirga. Rahmat kattakon Ayladi. sizga ham. Sarmast ayladi mening yuraginamga ishqni joyladi. Rahmat kattakon. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Farzandlaringiz, yaqinlaringiz, qolaversa hamkasblaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling. Chiroyda sen tengi yo'q, endi halovatim yo'q. Bu nima yurish endi? Voy dad, ko'ylagingni yengi yo'q. Mast ayladi, sarmast ayladi mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy mast ayladi, sarmast ayladi mening yuraginamga ishqni joyladi. Yanoqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan voy dad, sal insof qilib sizil. Yanoqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan voy dad, sal insof qilib sizil. Mast ayladi, sarmast ayladi mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy mast ayladi, sarmast ayladi mening yuraginamga ishqni joyladi. Voy.